Holatiga nisbatan so'radim. Agar berolsangiz, 35 million naqd pul beraman. 2012. Soni strambular, lyuks konditsionerlik uchun. Domla, necha bo'lsa berasiz? Bitta ochiqcha yorilib ayting han. Ochiqcha endi, to'g'risi, 50 lar deyapman. Ya 50 lar olmaydi. Nimaga? Yo'q, nima degan savolga men bilmayman. Naqd tushib kelyapti, bo'ldi. Nima degan savol ko'p. Nima 55 ga Cobalt berdingiz deb so'rang mendan. Nima 40 million, 42 millionga Lacetti beryapsiz deb so'rang. Ularni egasi ham shu savolni berdi, lekin topolmadi javobini. Birovga berib yubordi. Hisoblamayapman. Siz bir balandroq sal oladi deb keluvdim, to'g'risi. Ya man balandroq olsam, buncha odam mandan baland olib chiqib kelmaydi, aka. Yo'q, tushundim, bozor kirgizganim demoqchiman. Bozor kirgizsangiz, men so'radim 35. O'shani ham so'ramadi. Keyin man baland so'raganimni bilasiz. Bo'lmasa bilmaysiz. Agar bozor umuman kirgizmagan bo'lsangiz, qiyin, siz bilan savdo bitmaydi. Chunki sizni xayolingizga hozir mana shuni 40 million so'rasam ham arzon deb tuyulaveradi, tuyulaveradi. To'g'rimi? Ko'nglingizni o'zini ham 50 deb yuboryapsiz. Ya 50 ga man 2016 1.6 lyuks konditsionerlarni berib yuboraman. Instagramdan ko'rayotgan bo'lsangiz. 48, 47 ga. Hozir borki, olgan narximni man aytaman, hamma baqirib, baribir olsam. O'shanga ham manga bering, manga bering, oshiradi yo'q. Ko'p mashinalarni pulini o'zim beraveraman. O'shandoqqa ham 500 ming so'm. Men bularga ochiqcha ko'ring, 500 ming so'm qo'yib sotaman. 500 ming so'm. Ko'zingizni oldicha. Agar men arzon olib sotganimga, bunga ko'zingizni oldiga 5 million qo'yib sotishim kerak. To'g'rimi? Ah, bular mendan foydalandida, olib qo'ydida, savdo qilib deyishingiz kerak edi. Yo'q, bular Nexia'lar 500 ming so'm qo'yib sotaman. Matiz, Nexia'lar 500 ming so'm. Lekin 45 naqd beraman desa berasiz, necha bo'lsa berasiz. Ko'ramiz. Ya aytib ko'raman. Hozir men endi ikkovimiz bitta odam bo'ldi, bularga qarshi. Necha pul, 45 deb ko'raymi odamlar. Men savdom 35 ga to'xtadi, bo'ldi. Men 35 dan ko'p pul bermayman buning uchun. Bir 45 dan. 45 dan. Akalar, ko'ringlar, 2012 soni strambular, Nexia 2 ha, gibrid. Kapoti bilan krelosa kraskasi bor, qolgan joyini ko'rmadim kraskasini lekin. Tiniq turibdi, bir ko'rikdan o'tgan. 45 million bo'lsa beraman deyaptilar. Shu bir bilan ikki bo'lamiz siz uchun. Siz uchun. Rosa endi ketmang darxonaga. 42,5 deyapsizlar. Bo'ldi. Ol, 500 mingga qaramada. Ruchka odami bor. Odami bor. 42,5 ol. San ham tortinma. 500 ming. Rozimisiz? Bo'ldi. O'zi san'atga o'qigan odam qattiq bo'ladi. Endi keldim, va'da qildim endi. Bo'ldi, tushundim man. Ukajon, sen rozimisan? Rozisan, ha? Yuringlar.